Sog'inch faqat bolalikka atalganmi? Diydor esa suratlarga qadalganmi? Inson faqat ishlash uchun yaralganmi? Keling, bugun ko'rishaylik, jigarlarim. Sog'inch faqat bolalikka atalganmi? Diydor esa suratlarga qadalganmi? Inson faqat ishlash uchun yaralganmi? Keling, bugun ko'rishaylik, jigarlarim. Taskin topib bo'larmikan telefonda?